Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Xo'sh, bugun 3-iyun sanasi 2024-yil. Xo'sh, uchta ko'chat. Birinchisi Grand May G9 Meksika sorti. Xo'sh, bularning farqi, bularning solishi hozir abzor qilib o'tamiz. Xo'sh. Mana bu ko'chat hozir danni moment kimdir 35 ming, kimdir 50 ming, kimdir 40 ming sotibdi. Xo'sh, mana bu ko'chatni kimdir 50 mingdan 70 minggacha sotishi mumkin. Xo'sh. Bu ko'chat qachon vaqtga qaysi paytga osilib kirar, bu qaysi paytga? Bu ana bu ko'chat. Mana bir qarishlik ko'chat mana. Mana. Endi mana bolasiga qarang. Mana bu Grand May hosilga kiradi. G9 20 oydan o'tib bu 17-18 oyga osilib kiradi. Mana bu 1 yilga hosilga kirar ko'chat. 9 oydan 1 yilga hosilga kiradi. Bu ko'chatni bunday qilguncha, 1 yil vaqt o'tadi. Mana shunday. Mana. Choy ham tuvakka turibdi. Mana holati. Keling, 50 ming, 70 ming, 150 ming. Xo'sh. 150 ming deganiga. Xo'sh. 9 oydan 1 yil garantiya. Xo'sh. Bunga garantiya 50-50, bunga garantiya bo'lsa 20% 30% tutishi. Bunga to'xtovsizga kirgancha garantiya bor ko'chatga. Bunga 50-50%. Bunga garantiya yo'q. Yo tutadi mana 50%, yo tutmaydi. Mana bunga ham barchalarga do'q bor. Xo'sh, mana shunday ko'chat. Mana bu ko'chatni bunday qilgancha 1 yil vaqt o'tadi. Shunday kirligi 7 cm. 3 bolasi bor. Mana tomiri. Mana shunday holat. O'zlarga baho beringlar. 150 mingdan olgan yaxshimi? Yo 50 mingdan, yo 70 mingdan olgan yaxshi. 70 ming olasiz, ha bunga 150 ming so'm olasiz. Tayga 3 bolasi bor. O'zi bilan 4. 4 bo'lgan paytga 150 4 ga bo'laylab, keyin bularni bo'laylab ko'ring nima. Buni ham barga, bolasi dog'i bor. Bunga ham dog'i bor. Lekin unga endi chiqib kelyapti. 50, 70, 150. 150 ga 3 bolasi bor. O'zi bilan 4. Buni oziqlantirishni o'zini yo'llari bor hammasini. Xo'sh. Mana shunday holatga. Kommentariyaga yozinglar. Kutamiz. Xudo xohlasa. Podpiskani bosinglar. Podpiskani ham kuchaytirish kerak. Bu qanaqa navligini, qayerdan kelgan. Bu привезной. Xo'sh. Bu Ollakani ko'chasidan, ko'chatidan. Bu ham o'sha ikkov bir nechta G9 bilan Grand May. Bu Meksika sotdi.